Prezidentlarning masalalari agentligining tizimidagi prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarining imtihonlari bo'lib o'tmoqda. Unda prezident maktablarining birinchi bosqich imtihoni 1-iyul kuni bo'lib o'tdi. Ijod maktablarining imtihonlari esa 2-iyul kuni bo'lib o'tdi. 3-chi bosqichi va ixtisoslashtirilgan maktablarning imtihonlari hozir kunda 8-iyulgacha davom etmoqda. Prezident maktablari imtihonlarining javobi 20-iyulgacha berilishi rejalashtirilgan. Ijod maktablarining javoblari esa 15-iyulgacha belgilab qo'yilgan. Yangi tashkil etilayotgan ixtisoslashtirilgan maktablarning javoblari esa avgust oyigacha e'lon qilinishi nazarda tutilgan.